İctimai tarmoqlarda ko'pchilikning e'tiroziga sabab bo'lgan Samarqand shahrining Dahbed va Rudaki ko'chalari kesishgan chorraha yaqinida kirakashlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi ushbu shaxslar yo'lovchi talashish natijasida o'rtalarda janjal chiqib, jamoat tartibini buzgan. Ushbu huquq buzarlikni sodir qilgan barcha shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar qonuniy qaror qabul qilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudiga yuborilgandi. Tartib buzarlarga qonuniy chora ko'rildi. Qaror. Bo'riyev Zafar Rabbimovich, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183-moddasida ko'rsatilgan ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etgan deb topilsin. Bo'riyev Zafar Rabbimovichga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183-moddasi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Rahmonov Tohir Murodovichga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Karimov Humoyun Komilxon o'g'liga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Abdullayev Abduqahhor Kalimovichga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Karim Otabek Jamshed o'g'li O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasida ko'rsatilgan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Jazoni o'tash muddati 2021-yil 28-yanvar kunidan boshlab hisoblansin. Piyodalarga xizmat ko'rsatuvchi va umuman transport vositalarini boshqarayotgan haydovchilar madaniyatini oshirish ahamiyatli masalaga aylanmoqda. Mana bu eshik. Mahkumlik hamda erkinlikning o'rtasidagi chegara hisoblanadi. Har bir ishni qilishimizdan oldin uni oxirini o'ylasak, maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.